EasyJet havo shirkati Sharmashaxda qolib ketgan britaniyalik sayyohlarni olib qaytayotgan ayrim uchoqlari parvozini to'xtatgan. Shirkat vakilining BBC'ga aytishicha, bunga uchoqlar parvozini rejalashtirish bilan bog'liq muammolar sabab bo'lgan. Rossiya yo'lovchi uchog'ining halokati va Britan uchog'iga bomba joylanganiga oid ehtimollar Misrning Sharmashax Oromgoh shahri aeroportida xavfsizlik choralarining kuchaytirilishiga sabab bo'lgan, yo'lovchilarning yuklari bilan bog'liq qo'shimcha ehtiyot choralari ham ko'rilgan. Birmada esa parlament saylovlari oldi so'nggi tablig'ot amaliyotlari kechmoqda. Yakshanba kungi saylovlar Birmaning bu chorak asrlik tarixidagi eng demokratik bo'lishi kutilmoqda. Bugun boshqaruvdagi Birdamlik va taraqqiyot ittifoqi partiyasi Yangonda o'z mitingini o'tkazayotir. Saylovlarda Aung San Suu Kyi boshchilik qiluvchi muxolifatdagi Demokratiya uchun Milliy Liga partiyasining qo'li baland kelishi kutilmoqda. Va nihoyat Turkiya politsiyasi Janubiy Antaliya shahri va atrofida 20 kishini hibsga olgan. Xabarlarga ko'ra, qo'lga olingan shaxslar Islomiy davlat guruhiga aloqadorlikda gumon etilishmoqda. Antaliya joriy oyda qudratli 20lik davlatlarning oliy maqom yig'iniga mezbonlik qiladi.